xohlaganimni qilaman. Qiray yo'qoladi bordi de Jahongir aka. Shunaqa degandan keyin endi menga yopishyapti. Hozir nima xohlayapti? Karoche men chiqsam de, karoche. İltimos, uçur desem o menga aytsa, kim menga TikTok urib ber desa de, misol uchun. Kim men TikTok ursam, men tup bo'lmaymi? Qachon reytingga topga chiqsam, anaqa ramka pamka olsam, ani ko'p pul topvorsam, vichna menikiga osilib yurishadi, pul olish uchun. Men jinnimanmi? Topgan pulimni berib. Mana. Men oyiga haftasiga 3-4 ming dollar pul topar ekanman-da, uni borib kamida 400-500 dollarni ularga berar ekanman. Puq yesin. Hayotda u rasmdagi manmasligim men kerakli odamga spotlab berganman, bo'ldi, yetadi. Imenichi, mancha naborot rahmat aytaman, bilasizlarmi? Meni poddeshka qilib yurgan odam menga ishonib, men so'z berganman, deyman, to'g'ri yuraman deganman. Hech qachon, işte bu anaq qilmayman, hech kim bilan gaplashmayman, sevishmayman deb so'z berganman. Ne boshida men sizlarga aytib beraman. Boshidan so'z berganman. Men Jahongir akam aytmoqman, jannonni bu. Jahongir akam da qansa mana oxirigacha poddeshka qilganlar-da. Уже 38-39 ga chiqadilar yaqinda. 39-chi levelga chiqqanlar. Hali u bitta profillar, nechta profillari bor-da? Potom bu rasmni chaqirib, ko'rishib, mana sizni poddeshka qilayotgan insoningizni mana shu rasmni berishga anaqaga. Jahongir akamga o'sha rasmni. Keyin Jahongir akam yugurib kelib menga ko'rsatganlar. Mana bu nima deganlar? Men o'shanda aytganman. O'shanda butun xalq bilgan. Agar Jahongir men bilan yaqin bo'lib yurganda, yo'q, men bilan nimadir qilib yurganda, u rasmni ko'rgan payti bilardi-da, mammasligimni. U kelib mendan so'ragan, bu nima degan? Men unga spotlab berganman u mammasligimni. Meni badanimda tatuirovka yo'qligini. Menda tatuirovka bor. Bitta bor. Mana bu bor. Nimaga bu bor? Men yoshligimda sevgan yigitim bo'lgan. Buni hamma biladi. Imin o'sha yigitimdan keyin men hech kim bilan absolyutni gaplashmaganman, sevishmaganman. Meni qo'limda bor, uni ham qo'lida bor. Ikkalamizni ham qo'limizda bu tatuirovka bor. Tanimaysizlar va shu TikTok bilan aloqasi yo'q. Umuman biz уже 1,5 yil bo'ldi ajrashganimizdagi. 1,5 yildan beri men misol uchun hech kim bilan gaplashmaganman, sevishmaganman ham. Umuman yurmaganman ham yigitlar bilan. U meni yoshligim desam ham bo'ladi. Bu narsani Jahongir akamga isbotlab berganman-da. Ishoninglar, men o'sha qiz mammasligimni, o'sha rasmdagi qiz mammasligimni isbotlaganimdan keyin hayotimchi va pishi o'zgarib ketdi. Naborot, men rahmat debordim o'sha işte bu menga tuhmat qilganlarga. O'chiraman. Shu akamlar ham aniqa aytdilar. Shu qo'lingizdagini o'chiring bo'ldi debdi. Joker kakti. Joker qarang, yana tuhmatlar, yana bir nimalar. Naborot, yaxshi aktivim ko'tarilar, qo'yuringlar. Yaxshi dam oling, rahmat. Qattan dam olaman, bolnitsaga borishim kerak. Mo'sam yo'q. Hech qatimni tatuirovka yo'q, ishoninglar. Men sizlarga isbotlashim shart emas, aytmayman-ku. Voy, o'sha tatuirovka yo'qligi uchun men ishoninglar, top-toza pok-pokiza bo'lganim uchun menga 40 ming dollarlik mashina podarka qilishdi. Nima deyapsizlar sizlar? Sizlarga emas, gapirmang. Sizlarga emas. Tim bo'li menga. Spotlaganmiz, sen bo'ldi. Конечно.
Aytaman mumkin, xalqqa isbotlashim shart emas. Endi xalqqa ochib ko'rsatmayman-ku. Mana ko'rlar, mana tatirovkam yo'q. Anaqa. Men kerakli insonga isbotlab berganman, bo'ldi menga aytadi. Voy, biz rostakami multfilm ko'rmoqmiz. Ko'ryaptimi bu duosku? Realni. Man sizga aytaman. Mani hayotimda shunaqa inson bor. Buni butun TikTok biladi. Mani mana shu TikTokda ham hayotimda bir inson bor. Menga farqi yo'q, negativmi boshqami? Soat necha bo'ldi? Da, именно o'sha janonodir. Shoh istaman ismi. Marosdan kumpu panda ko'rmay sharasizlarmi? He, u su atablinani yoqdim, mazam bo'lmaganiga. Voy, ertalab etishyapti, sovuq, ustimga qalin kiyim olganimgacha. Pas yo'q, atablinani deyishyapti, yoqdim. Tinti nasıl çakıştı? Yomu narsa dedim. İşte lan balkım.